eng zo'r artistimiz qoldi. Eng doda qo'chasi mana shu o'zi. Bir paytlar meni kutgan eshigingdan begonani kutib tursang qandoq qilay, qandoq qilay, qandoq qilay, qandoq qilay, qandoq qilay. Xuddi o'zingizni eringiz yurib ketgandek bir nervi chiqib aytyapsiz. Nimasi? $1000. Anjandan kelganman, baribir ketolmayman aka. Turing dadasi, ko'rpani rasvo qilyapsiz. Bitta bola uyda, bittasi kichkinasi, bittasi qo'lida, bittasi emizyapti. Yana bu yoqda ham bor. Hozir tug'ib ertalab yana mana shunday chiqdi. Senikini ichkariga tiqib qo'yaman. Hozirgi qizlar rasmga tushishni ko'r, selfie degan narsa bor. O nimaga na? Mashina qasdan dur aylanib turib, o mashina uylab tashardim mashina qasdan. O dur. Bu albatta hazil, hazil, hech kim xafa bo'lmasin. Bugun faqat kulgani yig'ilganmiz, biz bir o'ri ustidan kulayotganimiz yo'q. Hazillashyapmiz xolos. Men hozir charchamagan bo'lsanglar, sahnaga yana bir yosh guruh chaqirmoqchiman. Bu yigitlar ham bizni ko'rsatuvimizni doimiy a'zosi bo'lib qolishdi. Ularni ham o'ziga yarasha san'ati bor. Eng qizig'i bu yigitlarni ikkalovi ham teatr sohasidan xabari bor, ilmi bor, ko'chadan kelmagan, teatr institutini bitirishgan. Men payshanba guruhini sahnaga chaqirmoqchiman. Sizlarni qarshi kela ostida. Payshanba guruhi marhamat yigitlar. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Avvalambosha assalomu alaykum hurmatli akalar, opalar, otaxonlar, onajonlar. Konsert dasturiga xush kelibsizlar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Konsert dasturimiz davom etyapti. Zohidjon qarang, boya dizayn jamoasi aytgandek, asosan ayollarimiz tashkil etgan, erkaklarimiz, akalarimiz ham o'tirishdi. Boringlarga shukr. O'zbek ayolidek ayol yer yuzida yo'q. Lekin bizda O'zbekistonda bor. Boringlarga shukr ayollar. Umringlar uzoq bo'lsin. Tani joyinglar sog' bo'lsin. Ayol bu ona. Yashang. Ayol deganda hammamizni ko'z o'ngimizda onalarimiz gavdalanadi, to'g'rimi? Ayol bu amma xola. Yashang. Ayol bu kenaylarimiz, yangalarimiz, opa singillar, qizlarimiz. Ayol bu xotin. Ha nimaga afsuslanib bir o'ksik bilan xotin deyapsiz? Esimga tushib ketdi-da. Ya'ni qo'rqar ekan xotinidan deb o'ylamang. Qo'rqmayman. Xudoga shukr, u ham qo'rqmaydi. Ha, bir-bir. Nima kerak bir-birimizdan qo'rqib yashab, to'g'rimi? Biz bir-birimizni hurmat qilib, axir yashab, uzoq umr ko'rishni xohlaymiz. To'ppa to'g'ri. Nechiya bizga? O'zbek xalqida bitta maqol bor. Zohidjon, bilasizmi, bilmaysizmi? Qanaqa? Erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin. Lekin bu maqolni uylanmagan odam uncha tushunmas ekan. Ha, shunchaki bittasi bekorchilikdan yozgan deb o'ylashinglar mumkin. Ha, bir uylangan odam tushunar ekan bu maqolni tub ma'nosiga, asl mohiyatiga bir 9 yil bo'lib bizga tushunadigan bo'lib qoldi shu maqolni. Yo, to'g'riroq bizga tushuntirib qo'yishdi. Ko'p ishlar kelar ekan xotinlarni qo'lidan shu maqolni davom ettiruvdik. Erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin, g'amingni quvadigan ham xotin, kiringni yuvadigan ham xotin, ko'ngilni ovlaydigan ham xotin, cho'ntagini kovlaydigan ham xotin, dunyoni kezdiradigan ham xotin, voy o'zidan bezdiradigan ham xotin, suymasang suydiradigan ham xotin, joningdan to'ydiradigan ham xotin, otingni jilovlaydigan ham xotin, umringni egovlaydigan ham xotin, kamingni to'ldiradigan ham xotin, ertaroq o'ldiradigan ham xotin bo'lar ekan. Davom bor? Davomi bor. Ha, misol uchun mana ichib kelsang bug'adigan ham xotin, 5-6 tug'adigan ham xotin, erkalab quchadigan ham xotin, qoningni ichadigan ham xotin, siringni biladigan ham xotin, jirringni shiladigan ham xotin, maoshingni eplab u oydan bu oygacha orttiradigan ham xotin, maoshing sal kechiksa ming'ir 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 qilib mazgingni qotiradigan ham xotin bo'larkan, ko'ngilni to'q qiladigan ham xotin, nastroniyani cho'q qiladigan ham xotin, erini er qiladigan ham xotin, erini sher qiladigan ham go'zal dilbar ayollarga qarz qarz qarz.
Doğrusu da. Ona can yakışma tırıp siz mi? Umru sağ olsun, tanı canı sağ olsun. Oy, o nelerge alakıda karsayı bul iş gereği Ebrar Can. Albatta. Nega ki, uzun uykusu kiseyem. Uykudan vazgeçip, şu bolam tinçkine uklasın deyip. Ey bolası ki, kisesim de uklamayı Allah'a itip katta giden ona canlar aman buluyorlar. Umrular sağ olsun. Rahmat sıla gel. Sağ olsun. Lekin keyingi paytda yosh kelinlarimiz Zohidjon, ayrim yosh kelinlarimiz farzandlarga alla aytmayapti. Ma alla aytmay qo'ydi voy. O'zlari allani ishlab katta bo'lgan, farzand ko'zi alla aytmaydi. To'g'rimi? Yo, endi aytmaydi ham deb bo'lmaydi, aytyapti. Allani so'zi yo'q. 5 yil ishlab oladim. Chaqaloq uxlamasa 5 yil turadi gursillatib. Qarz savoradi 3,5 oylik chaqaloq shokda. Hiç olmazsa kuşak eğitim verirsin, doğru mu? Zor fikir, benim kuşulamam. Kuşak eğitimden deyse, hala turkul kuşak eğitimse böyle deken. Misal için? Misal için, benim Uzbek musikası tarihinde turkta yönelişi var. Benim Xorazmca yönelişi var. Qashqadaryo, Surxondaryocha var. Toshkent, Farg'ona yönelişi var. Samarqand, Buxoro yönelişi var. Qarang, turkul kuşak eğitimse böyle deken. Şimdi uzumuzca uylab kaldık. Ona Allah'sa turkul yönelişte qo'shiq qilib aytilsa qanaqa bo'lar ekan deb biz allalar yozib kelganmiz. Hozir ijro qilamiz. Yosh kelinlar bo'lsa, agar kelin bu mashhur turgan qizlar bo'lsa, yozib olinglar iloji bo'lsa kerak bo'ladi. Qaysidan boshlaymiz? Birinchi kelin shu Baxshiyona yo'nalish, Qashqadaryo va Surxondaryo yo'nalishida yosh kelinchak chaqaloqiga alla aytibdi. Tasavvur qilib ko'rasizlar. Abrorjon ijrosida tinglaymiz. Akajon muzikasi yordam berib yuborasiz. Demak, Qashqadaryo Surxondaryocha. Allah balam alla yav uxlaydigan palla yav Allah balam alla yav uxlaydigan palla yav avjiga ovoz yetmaydi aytalmayman yalla yav go'sht pishirdim kechgacha uchib qolyapti pechgacha vatan ulgur ichib olgan uxlatmaydi uchgacha hay haya jonima jilama jilag'aningni alkash otang bilama uxlag'in charchadik hayyara shunaqa desa narigi uyda yotgan dadasi ham enasi kech bo'ldi 15 kam 3 bo'ldi kilag'ay sog'indiq deb qo'ysa. Toshkent Farg'onacha ham zo'r chiqsa kerak. Toshkent Farg'ona yo'nalishidagi ona allasi juda chiroyli bo'ladi baribir. Muzikasi yordam berib turasizlar. Bo'ldi. Alla bolam alla yo'q. Dal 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 dum ram dal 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 dum ram. Dadang kafe barda yo'q. Dal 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 dum ram. Dal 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 ram. Sen uxlasang men bilan o dadang yotar kim bilan? Beshigingga tumor osilsin. Sun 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 sun. Men bu yerda o't yoqsam chiqar dadangni tutuni. O'sha barda bor ekan u yana bitta xotini dadangni uzilsin. Tushunmadim, to'xtang. Yo'talib yubordingizmi hozir? Shamolladim shakilli. Yo, tomoshabin aybdor emas, to'liq ayting. Hit dadangni bo'yinchasi uzilsin. Sun. Hit dadangni gapotgan tili uzilsin. Sun. Hit dadangni oyoq qo'li uzilsin. Sun. Hit dadangni. Yep, bo'ldi. Xuddi o'zingizni eringiz yurib ketganday bir nerv ishitib aytyapsiz. Yo, o'shanaqangi ayollarga rahmim kim nerv ishitib qildim hozir. Samarqand Buxorochasiga ham zo'r chiqsa kerak. Eng azartli yo'nalish Samarqand Buxoro yo'nalishi ekan. Bachajon, bachajon, bachajon tonggacha xur-xur uxlagin. Kechasi to'shakka chur-chur qilmagin. Bachajon tonggacha xur-xur uxlagin.
Kechasi tushakka chur-chur qilmagin. Tushakni bittasi 100 ming turadi. So'ng dadang mani urib o'ldiradi. Allah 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 Allah. Bu ham maymun ushem. May kaymun ushem. Uzr kechirasiz. Azart ne dedim u? Chaqaloqqa qo'shiqqa o'tib ketibdimmi? Chaqaloqqa may deyapsizmi? Uzr. Boshqa takrorlanmaydi. Mana, kel sut ichamiz, pampers taqamiz. Hey! Innakuna xudonnakuna, ey shumon-shumonnakuna, ey g'ur-g'ur-g'ur qiladi, ey bolacha qachon uxlaydi, ey bugun ham payshanba kuyadi. Ha! Aytdim-u azart dedim. Siz o'zingizni o'qitib yuboring, Zohirjon. Xorazmcha lazga eshitganmiz hammamiz, lekin alla eshitmagan bo'lsa kerak. Rez berib turing. Hay omonay omona. Alla alla xopiz. Ey alla yo alla. O'ynasa ham bo'ladi. Bonajon kanali tugab ketdi. Soat 22:40 dan o'tdi. Uxla. Hozirgi bolalar uxlaydimi? Bularni uxlashini poylab o'zim uxlab qolayapman. Umrumda bunchalar aytmaganman uzundan uzoq Alla. Otang qora, onang qora. Sen nimaga mallayo? Malla. Eng yoqimli musiqa Xorazm lazgisi. Ochqoringa rasa ma'qul bo'ladi-da. Gamburger, cheeseburger, gamburger, cheeseburger, gamburger, cheeseburger, gamburger, cheeseburger, hot dog, lavash. Alla bolam bonajon. Gamburger, cheeseburger, gamburger. Uxlab qoyin bonajon. Gamburger, cheeseburger, gamburger. Uxlamasang u uyda dadang yotar chalajon. Boy boy boy, alla qil boy boy. Uxlagin boy boy boy, alla qil galbari. Ana dadang bizovta. Zahrini ichiga yutyapti. Voy seni qachon uxlar deb men sho'rlikni kutyapti. Boy boy boy, alla qil boy boy. Uxlagin boy boy boy, alla qil galbari. Onajon yomon qiyin ekan alla ich. O'sha uchun ayol nima erkaklar alla aytmasa faqat ayoldagi alla aytirar ekan. Uxlat bolangda keyin kelaman deb sigaret chekkan chiqib ketaveradi. Shunaqa alla aytsa xola chaqaloq uxlaydi o'ylaysizmi? Uxlamaydi. Endi ko'zilingan chaqaloqim. Ilohim onajonlar o'zlaring aytgan allalardan qo'ymasin. Qizlarimiz kelin bo'lsin. Kelinlarimiz ona bo'lsin. Va momolarimiz aytgan allalarni aytib hech qachon charchashmasin. Deyip Zohirjon Shomurodov va Abrorbek Shovvozov payshanba guruhi milliy telekanal uchun maxsus tayyorlandi. Rahmat, sog' bo'linglar. Va ustozimiz Obidjon Asomov. Payshanba guruhiga qarshilaringiz. Sog' bo'linglar yigitlar, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun mana shu ajoyib dasturda kulish shart ko'rsatuvida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Tanijoninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Shu ko'rsatuvni nomini ham ko'rib turib sezayotgan bo'lsanglar, kerak kulish shart. Majburiy. O'sha uchun biz gapirmasak ham kulaveringlar, chunki ko'rsatuv shunaqa, kulish shart. Salomat bo'linglar, ko'rganimizdan, ko'rishganimizdan xursandmiz. Omon bo'linglar. O'g'lingizlar kuyov bo'lsin, qizingizlar yaxshi go'shangalarga kelin bo'lsin ilohim, ha? To'ylar qilinglar, to'ylaringizda borib xizmat qilish nasib qilsin. Mana yurtboshimiz shaxsan o'zlari aytayaptilarki, o'sha to'ylarda bo'layotgan xarajatlarni kamaytiraylik, ortiqcha dabdababozliklarni kamaytiraylik degan gapni gapirdilar. Endi haqiqatda shu odamlar o'zi o'ylab topib olganmi? Yo shu urf-odat bormi?
g'alati bir haligi urf-odatlarimiz bor-da. Mana ko'p joyda bilasizlar, haligi to'y qilganlar yaxshi biladi, haligi mehmonlarga nima beradi-yanu, korobkada ko'ylak. Haligi kiy bo'lmaydigan ko'ylak bor-ku. Ha, sarson sarpa. Sandiqni tagidan sandiq tagiga boradi. Ko'ylakni o'zi bir 3 ming so'm turar ekan. U korobkasi 18 ming so'm turar ekan. Bitta to'yga o'shandan 40 ta 50 ta ketar ekan. To'g'rimi? Shunaqa odat bor, to'g'rimi? Bir og'aynimiz to'yga borgan ekan, bir Samarqandlik do'stimiz. O'shaqa korobkada ko'ylak beribdi. U ham xursand bo'lib uyga borib ochib qarasa, yoqani o'zi bormish-da mana shu yerda. Shunaqasi ham chiqibdi hozir. Yo, endi yana dahshat haligi odat bor yana bitta. Haligi quda tomon bir-biriga haligi sarpo beradi-yu, oldi berdi qiladi-yu. Tavba qildim, men Toshkentda ham bormayman, bilmadim-u. O'lgan buvisiga maxsus kavush olib borar ekan. Shunaqa odat bormi? Maxsus kavush. U buvi ketgan bir 3-4 yil oldin. Men aytdim, "Xo'p, shuni olib borasizlar, uni razmerini qaytdan olasizlar." U razmeri ham mayli, kim olib borib beradi buni? Mahallada yurasizlarmi? Ketadigan yo'qmi? Pochta bor dedi. To'g'rimi? Endi g'alati mana shu urf-odatlarimiz bor. Endi masalan, mana qiz chiqarish, Toshkentda ayniqsa qiz chiqarish azob. Mana kelinni sepini birgalikda sanaymiz. Men boshlab beraman, sizlar davom ettirasizlar. Men boshladim masalan. Kiyim, kechak, ko'rpa, to'shak, idish, tovoq, mebel, gilam, parda. Yana nima? A? Kim oti nima? Kim? Bitta-bitta aytinglar, a? Televizor, xolodilnik, kir mashina ham deyapsizlarmi? Kir mashina, pilisos, mikrovalnovka, dazmol ham deyapsizlarmi? Dazmol. Oho. Voy ona holla, shuncha narsani ko'tarib olib borgandan ko'ra ana so'tak kiyovni o'zini bu yoqqa olib kelsa bo'lmaydimi? To'g'rimi? Ey, vostana mana qiz uzatilgan xonadonga kiring, uyingizni kraskasini rangini ham o'chirib yuboradi. Eshik derazalar chig'ich, shipshidon. Hech narsa qolmaydi. Ya'ni ona hollarimiz orqasidan irim qilib tosh otib qo'yishadi. Iloyim, qaytib kelmasin. Dadasi otingsan, g'ishpishat o'ravering nima bo'lsa bo'ldi. So'ng ota ham 7-chi qizini uzatishar ekan, yarimtagi g'ishni olib kelmasin, hozir otgan ekan, u g'ish borib mashinani orqa oynagiga tegib kamiga 700 ming to'labdi yana bechora. Ana endi qizlarimni uzatdim, qutuldim dedim. Hech ham qutulmaysiz. Qiz balani uzatib tutilasiz, qo'lga tushasiz. U bir marta katta ko'tarib ketadi, o'pdim. Keyin to'ydan keyin bitta-bitta ko'tarib ketaveradi bu yog'iga. Shtuchni ketadi bu yog'iga. Bizning xalqimizda shunaqa gap bor. Turmushga chiqqan qiz ota-onasini uyiga kelsa, o'sha xonadondagi supurgi ham qaltirab turar ekan. Ey xudoy. Ish qilib olib ketib qolmasin mana. Nima qiladi kelgandan keyin osh ovqatlarni yeb, choy poylarni ichgandan keyin sekin omborxonaga qarab kirib ketaveradi. Oyijon, mana bu kartishkalarni yemayapsizlarmi? Piyozni qarang ko'klab ketgani bu yerda. Ombor yig'ishib chiqadi, narvonni qo'yib tom yig'ishtiradi, podval shunda ham ketmaydi. Onaga bundoq qaraydi, onadan nima olsa bo'ladi. Masalan, ko'ylak eski, shippa eski. Masalan, ro'mol yoqib qoldi, uni so'rashni qarang. Oyijon, ro'moli chiroyli ekan-a? Ona ham birdan sezadi, ha? Oxirgi ro'molimda. Qattiqroq tikib olay, omonat bo'lib turibdi shekilli. Bitta o'rab ko'rsam mayli, oyijon. O'rab ko'rasan xolosmi, bolam? Mayli, o'rab ko'r, bolam. Shunday bersa, shunday o'rab. Yarashdimi, oyijon? O'zimga ham rasa yarashadi, bolam. Shuni menga bering, oyijon, desa qaysi ona farzandiga yo'q deydi. Lekin to'lib ketibdi bechara. Mayli. O'zi boya so'raganingda sezuvdim, bolam. Mayli, ol shu ro'mol senga, bolam. Mana endi yoshim 65ga borib qoldi, menga ro'mol nima kerak, bolam? Men sochlarimni yoyib-yoyib ham yuraman.
Sen lan uzatamam diyor. Hay hadi kalk saçam kama. Yetide kışkar bir emeğe böyleyim bana. Keçe apen gelip lazım mı geçmek oldu bana? Dediğini şalvarını giymirip ben bana. Konu koştu bilmesin diye tayge ciyak koyu aldım bana. Bu ciyakın olsa dedin hem ki yaptı da bunu bana. Bunda karası çoğalı meykede otur gelmiş meşin akıl. Bak kestimiz hani çoğaldı. Sen görmeyiz abi ki o bular razmiyiz bir kılakken. Şunu cahiterekken ahli dünya biler erkek bardaşını, sureti yu siretini arbiz etse, bir gün barki yaşır almaz göz yaşını. Kaysı ota yığlamaydı, kız uzatsa derekken karay. Kız uzatıyken de menemen degen bağırı taş otanıyem kızdan lip bitip yaş biterekken. O ota kızı geçin yığlamı yaptı. Bu haracat geçin mi yığla yaptı? Bu toyini bir amelerdim, çellerini mi akılamen de yığla yaptı? Şimdi mesela ben de kup irkeyle eğit edin mi? İrkeylerimiz ki kıyın çünkü pul topa diyen irkey, doğru mu? Ama zaman bir çıkıp yapıp koyun televizyonu kup çıkarsız. Ayollar çok köpeyip gitti aş, urfa adetler. Çok oldu bir yerler köpeyip gitti. Ayollar öyle top yap. Şimdi irkeyle ben de şikayet kılın. Şimdi mesela toy ku toy meyli. Azaniyem aşırı orası dedi bazı da. Bazı bize ayollar mesela bunun tarzı ölüp kalsa bu da kursatmasın. Bir yıldan ki toplandım hem yığla uğradı. Ortada arada üçte toy etip gitken. Bu toyda yani ortada çuvalı oyuna gelirse. Nevlelerde oynasın anam. Nevlelerde oynasın anam. Yani bir yıldan ki yığılıp yığla uğradı hem yani. Görüyor musunuz? Yine yığla birbirine gelmeyeceğim bu arada. Yetimar veriyor musun? Bak ne zaman kızartken ben de maşallah. Nasıl okşatışan dedin? Hey! Çıdamasam kandaklay, çıdamasam kandaklay. Dünyalar sığmadın güzey. Yürgeyler de kilip yürgeyler de kettin güzey. Hey, işkere iki taç yap kır bir ile. Ortası kurkusu. Vay! Oynap gülüp yürseniz am dolmaz mıdı? Davru davra sürseniz am dolmaz mıdı? Hey, bala nereye doyna? Az bul yap diyor ayağın teli. Kanak boşatasılar ey. Yani iki de olsun oturup alıp yığla gene gelmediysiniz. Uzarak işte siz de vayda! Mesela yani de katta olsun sen şumurak hakan. Çünkü gaz verip koyup ha olsun zor çıkı yaptı ha. Ha. Mesela bunu hem ilham kep kaptı. Çıdamasam kandak kılay, çıdamasam kandak kılay, kandak kılay. Bir payetler mine kütügel eşiğinden. Bir gananı kütüptür sen kandak kılay, kandak kılay, kandak kılay, kandak kılay. Kandak kılay. Sen olsun yani, hey olsun aşırı öp git yaptı. Reverde öp taşın. Kelası yığılıp çarçap da ahıra, hep oldu köyünü mazıp gitti olsun. Yaş kemese yığılaşan kıyına gel, köy. Kandılarımı açıp gitti. Sen bunu sen, vay benim köyünü mazıp gitti, bir çay çuvalamız mı? Tohtun bana, katta partiye gelip şuradan kızla tuvaliydik. Başladık, vay! Kudelerken ben atıra yıklayın. Vayda! Kaya. Sılanı aldı ileride. Rana yere şüveyem. Seyidir Ramit ayam. İpeş almaydı sılanı aldı ileride. Yani en kızık caynayı değil mi? Erini uruk kese er tamam yıklarken. Hatını uruk kese hatın tamam yıklarken. Ölük bitti lekin. Selamet böyleyle. Sılanı ötedik herkese ise yok. Selamat olayım. Rahmet, rahmet. Selamat olayım, rahmet. Rahmet. Özbekistan Respublikası'nda hizmet gösterken artist, ustazımız Abid Asamov. Avaz Ahud, karşı giyiler.
Rahmat ustoz. Rahmat. Salomat bo'ling. Ijodingizga omad. Charchadinglar. Shu bilan aziz tomoshabinlar, hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, tavarruk onaxonlar, otaxonlar, konsertimiz davom etadi. Eng zo'r artistimiz qoldi. Eng doda xo'jasi mana shu. O'zi bugun hozir mana shu paytgacha chiqqan hamma artistlar biru, mana shu yigit bir. Bilasan nimaga? Men shoshayapman demadi. O'tirib ketdi qorovulga o'xshab. Hamma hozir chiqqanlar hozir uyda choy ichib o'tiribdi. Bo'pti, optaka uzr, iftorlik bor edi. Optaka uzr, roza tutganmiz, bolachaqa kutyapti. Hammasi qochib ketdi. Bitta shu o'tiribdi optaka. Qachon aytsangiz o'shanda chiqaman. Anjandan kelganman, baribir ketolmayman aka. Iloji bo'lsa qorovulni xonasini bo'shatib bersangiz, yerda yotib qolaman. Lekin zo'r yigit, zo'r san'atkor. G'ayrat Ahmedov! Marhamat! G'ayratjon Ahmedov! O'yinga tushyapman, nima aytsamkin deb o'ylayapman-da. Avvalambor assalomu alaykum qolgan qutgan tomoshabinlar. Chidab o'tiribsizlar, rahmat sizlarga. Menga ham rahmat, u yerda chidab o'tirdim. Obbo sizlar bilan meni. Mazaq. Ara Rob, joyda turibman anchadan beri. Qoch, men chiqaman. Qoch, men chiqaman. Men qolib ketyapman. Hamma aylardan chiqaverdim. Konsert ko'rmaganda ular. Men unaqa konsertlarda ko'raverib, unaqa konsertlarda haydalaverib o'rganib ketganman. Ay. Hozir nima aytsam ekan deb, hali o'yinga tushdim, o'y kelmadi-da. Hozir o'y menday qilsam. O'ylanyapti deb o'ylayapsizlarmi? Miyamni tomosha qilyapman. Voilà. Eh. Sahar turgan odamga Xudo beradi. Hamma hozir roza payt sahar turadi, iloji yo'q. Sahar. Danam sahar, har qarg'a ham zaftir qilmasdan turib. Men ham sahar tursam Xudo beradi. Kimda sahar. Danam sahar turib, Bismillahir Rahmonir Rahim deb ko'chaga chiqsa, ko'chada baqlashga to'la suv turganmish. Yelim shisha idishda yozib qo'yibdi. Xosiyatli suv yerga to'kingda. Nimas xosiyatligin sahar turganiga beradi-da. Chuldir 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 quysa, suv to'kilgan joydan giyohlar o'sib bargini o'rniga dollar chiqararmish. Yana chuldir chuldir quysa, suv to'kilgan joydan giyohlar o'sib bargini o'rniga dollar chiqararmish. Yana chuldir chuldir quyib, bu yoqqa gaz zapravka quraman. Chuldir chuldir chuldir, bu yoqqa uchastka quraman. Chuldir chuldir chuldir. Bu yoqqa mashina olaman, Captiva. Chul. Bu yoqqa o'g'limni uylayman. Chuldir chuldir chuldir. Bu yoqqa o'zim ham uylanib qo'yaman. Chuldir chuldir. Quyatsa xotini o'yg'atib turing, dadasi ko'rpani rasvo qilyapsiz. Hech qaysi bandani ish yurishib turgan paytda ko'zini ochib qarasa shunaqangi bemizgarchilikka aylanmasin. Ko'rib turgan kunlarimiz, bugungi ro'zalarimiz, niyatlarimiz amalga oshsin. Ha ilohim, mana bolalarni allalarini eshitib ham chidab o'tirdim. Bolalarga hozir bor. Men o'zi 8-chi farzandman. Mendan keyin 2-ta bor. Oldin o'zi ko'p tug'ardi-da xotinlar, mana sizlar bilasizlar, to'g'rimi? Ha, bitta bola uyda, bittasi kichkinasi, bittasi qo'lida, bittasi emizyapti. Yana bu yerda ham bor. Hozir tug'ib, ertalab yana mana shunday ekan. Pampers bor hammada. Bizni yoshligimizda pampers degan narsa yo'q edi. Hammamiz ishtonsiz yurardik-da. Pampers yo'q edi. Shim ham yo'q edi-da. Akamiz armiyaga ketganda shimi bizga qolardi. Ungacha qora tursak, qora tursakda yurardik bechora. Hozirga cho'milishga ham oyilari olib boradi, onasi olib boradi cho'milishga olib ketyapti. Ingliz tiliga onasi olib, biz o'zimiz ketaverardik cho'milgani. Hali tursak eskirib ketgandan rezinkasi chiqib tuguncha qilardik-da. Tuguncha ham har yili bittadan qo'shilsa ham cho'p ketardi. Yugurganda men demadim. Hovuzga boshlaqasi bir tashlab.
Tursu, yeçilip. Başmalda şimdi üç yaptırı var o. Kırgakta varıp köçüge çıkmazsan. Giyip durup. Kırgakta çıkıp dur, aliminsin da. Hazır gelir ki, havas kim gelir de onu da harin, biz yaşlıgımızda rasak nume, yaman bugün bende müttaham, ham yaman görürdüm yani, zudra zümraşa ablah boleydim. Az adamlar da küldür orup, kıyşeyim, hülügüm çıkıp etti de, aldın körme gansılar, aldın körgen ileride bağım, bir körgen adam şu boleni boğayıp öldürüp koysam ben. Hamma yaman görürdüm yani, beni körse yüreğini üşerdi katta adamlar, ha. Ayıttan bugün. Aşındım, yaptı ustadım, itten bugün demeyin, sizden bulmayacağım ben. Kadarın gelene, kanak yaplaş yapsam, biz bulan oylanıp yaplaş, biz falancı pistancılardan bulamız. biz dedemlerden bulamız. Bir günü geliyor yaptı, appak kestim, appak şim ki yuvarken kare, appak kestim, appak şim, appak kestim, appak şim. Yan geldi, atadıkım, ben kulağı bana, küçük atıp koydum, yolda pık kut şimdi. Gel yaptı, appak kestim, appak şim, appak kestim, appak şim, appak kestim, appak şim. Bir yakın kaldı, tutar portlaş derecesi durup da. Appak kestim, appak şim, bang dedim. Kulap gittim yani, appak kestim, sap sarık şimdi. Kağıcı kulap gittim, kendini yambilsel, buladın ziyam sarık da. Vay ey, bize basınca, maktapta oturup ben, maktapımızda. bir de azad edken kız okurdu, azada. Ne mesela azda odayken ki, sınıp ki kirdi kişiler ot yok alardı. yani ne mesası yaptı? Doğulamız sen kemesi indi oldu, hiç de mesası mı yaptı? Oturca indi, cahide oturadı iki kilo. İlk birinci partide oturup iki kilo sakış çok yoktu, kora sakışla bular, kuruluşlarla bular. Doğru mu? Kuruluşlarla bu. Karsın. Çayını yaptı, okutucumuz gelen, geçtimeydi. O kız yakarıp durup, sakıcı otunu çıkarıp çayını yaptı. Şalak şuluk, şalak şuluk, şalak. Şalak şuluk, şalak şuluk, şalak şuluk. Okutucumuz gelenmez mi? Öy kızım, nümçe köp yapır yapsan. Opamız bular, Maria Ivanovna, Rus tılıdan bulardı. Opa, Maria Ivanovna, keş... Rası keti organ opaydı. Paragolçil adam gelardı da, o ne dersi ki? Bir gün, Ahmedov Stein dedi, Stein kıldım. Как завод, dedi. Завод нет, фабрика есть. Okumay öl, atın ne mi? Atın gayrat. Orasçası yine mi oladı? Energiye oladı orasçası. Hamma sınıfdaşlarının isimlerini Rusçası yine tercih makul dedi de. O da şeyler çıkıp olsa ahbap bu meyselere. Sıkıbat can, beseyde. Galip can, pabeyde. Koçkarvay, baran. Dadahan, pahan. Sevarahan, lubila. Akilahan, belilla. Konduvay, pasatka. Otkahan laşatka, bozar var yarmarka, huda birde padarka, sünnet var çekenka, şirman var buhanka, Ravşan yasna, tajhan prikrasna, oğulay samiz, kıyamacan kenes. Oh, kızlar bilen, oğul ballar oturmardık aldın, aldın, oğul ballar alakıda, kızlar alakıda oturadı, oğul ballar hat yazamız kızlarga, obır. Pilus, Jamila, Jamila. Birinci başka bir aldık partiye bir. Jamila gibi bir koy, Jamila gibi bir koy. Jamila gibi bir koy. Or partan da Jamila gibi bir koy Jamila. Birinci partide ki oturgenler ki kıyında, oktucu eşitmesin de bula sekin ya birşey mecbur buluşar da. Ne, Jamila gibi her, jala kuduk kabar esam. Yo, mana o hat ne? Jamila gibi her, jala lombot kabar esam. Mana o hat Jamila gibi her, janjal kelasam. Betuar. Mana hatta Jamila gapi.
jinni bo'lib qolaman. Yep. Chabira ka peshda bo'g'ir. Chabira ka, chabira ka. Chabira ka. Nima deyapsan desa, Jamila ga berdi mana hatto. Va Jamila ga beramsan. Domlamiz nima turib oldingiz? Ishing bo'lmasin seni. Oy, tilingni sug'urib olaman. Senikini ichkariga tiqib qo'yaman. Nervingni onangdan bilan. O'qimayman bu maktabda. Yettinchi, sakkizinchi sinfga o't. Yo'q, yettinchi, sakkizinchi sinfga o'tganda qarang, sevgi, muhabbat yurakda o'ynab qizlarni ko'rsak. Yo'q, aliga, balasi betni olib ketdi, yaxshi ko'rgan qizimiz mahallasiga qachon ko'rdi, qachon ko'rdi, qachon ko'rdi. Qarang, yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi farqi yo'q. Yaxshi ko'rgan qizimizni mahallalarda yuraveramiz, yomg'irlarda shamollab qolib, qizlarni chiqarmikin. Ular qizlar ham, ha, normalniy chiqsa bo'ladi-yu, to'g'rimi? Nimaga kelding? Demak, chiqsa bo'ladi-ku. Yomon lammatsa qilib chiqib, nimaga kelding? Shamollab qolib, achu degani uyalamiz. O'zing yaxshimisan? Kasallik bir yoshirsang istimas oshkor qiladi dedi. Shu damlanib turibdi. Bunnimizdan bitta sharik poq deb. Sevgi muhabbat qarang, g'alati narsa, odamda gormonlar o'zga sevgi boshqa odamga aylanib qoladi. U odam boshqa odamga aylanadi-da. Masalan, Muhabbatxon degan qiz borardi. Qo'shnim rasa popuydek qiz, hamma xurs yaxshi ko'rardi. Voy, muomalarini, yurishlarini aytmaysiz, men manaqasidan yurishib. Arg'lardan o'tishlardi. Chaqiringlarda Muhabbatxon deb chaqiringlarda meni. Diydigan qiz, voy nervini bo'lib qoldi. Boshiga sevgi muhabbat tushgandan keyin mashinaqa yuradigan bo'lib qoldi. Arg'lardan. Chaqiringlarda Muhabbatxon deylar. Mashinaqa nervini bo'lib qolar ekan, to'g'ri qoldi. O'g'il bolalarga ham bo'lib bergan qo'lansan hitlar kelib ham. Uning bo'lib ketadi. Va o'g'il bolalar Ismoil ular chiqib, to'g'ri qarang, ukasi o'ynayapti-da, uka qumcha-qumcha o'ynayapti ukasi. To'g'ri ukasini tepadi. Ma qarang, tepadi, bahonani qarang. Nimaga hammasini kelin oyasi bor, seni kelining yo'q nega? Tepali bola ham bilasizlar, yosh bolalar birdan yig'lab yormaydi-da. Oldin ular to'ladi, birinchi tepsa mana. Ikkinchi marta tepganda keyin gaz beradi. Uchinchi marta tepganda yana portlash darajasiga yetgan. Dadasi quvlab ketadi, to'xta otangni arvayga bir bola olar deb, o'zi otasi bo'lmasam. Tomlarga chiqib oladi, quv. Dadasidan qochib tomlarga chiqib oladi, ura olasanmi? Aya, olmo'mining oz bir narsa qilib qo'yamiz, qarindosh deb indamayapman. Bu qoraymay o'l Abdul Faqirga o'xshab. Hech aqling yo'q, aqling bo'lganda uylab qo'yardim, 3-4 ta bolalik bo'lib yurarding. 3-4 ta bola bo'lishning aql kerak emas bo'libdi-bu. Ha, vechir qilamiz. Qizlar, u paytda shunaqa edi-da, qizlar 5 so'mdan olib kelinglar, vechir qilamiz. O'g'il bolalar 10 so'mdan olib kelinglar desa, shunda ham ba'zi o'g'il bolalar, nima o'g'il bolalar 10 so'mdan, qizlar 5 so'mdan. Jinni mol. Ular pul bermasa mayli, vechirga kelsa bo'ldi, harib. Voy, sochlarni endi hali paxta yog'larda tarab tashlaymiz mashinasidan. Hali qizdirilganda, qizdirilmagan tutashni boshlaydi keyin. Qizlar ham yoshda pomada qo'yishni bilmaydi mashinasidan, mashinasidan turib. Ha? Qo'otda qilib qo'yib tashlaydi. Yo'lda ko'rgan mashinalar ham voy, qizil yonib qoldi, voy. Sodda bo'lganki, to'g'rimi qizlar? Ha, mana opalar bilasizlar. Eng qiyin rasmga tushish mahmunda stolni qiyshaytirib o'tirman deb. Hozirgi qizlar rasmga tushishni ko'rsa, selfie degan narsa bor. Uni nimaga? Sochlarni mashinaqasidan qilib
Vay, rasmlarni ko'rsangiz hozir kelardi. Qarang, vechirlarga borib, rasa endi u paytda mashina qilib qilishni bilgan odam Michael Jacksondan ham ustun bo'lardi. Qizlar ham arabchaga qo'yib beringlar, bitta arabcha zo'r tushardi, bitta qiz. Boyda qiz edi, hamma qo'rqardi undan. Qo'yib beringlar, arabcha bo'lsa erkak edi, arabcha qo'yib beringlar. Arabcha qo'yib beringlar, qo'yib beringlar bo'lmasam dadasiga aytib qo'yadi. Arabcha zo'r tushardi, mana shu pep yerdan olib chiqardi, mana shunday qilib turib, mana shu dum, chuk, chuk, dum, shum, dum, dum. Tum u yoqqa toshlab turib, u yoqqa aylantirib, pastga tushirib turib, yana bu yoqdan yelkasiga chiqarib, mana bunday qilib turib, mana pukka chiqarib bordi. Mana shunaqa aylanib turib, o mana shu uylab tashardim mana shunaqa. Mana dur. Oy, shekil raqam bilan boshim aylanib ketyapti. Bemani avvalishki, beman, beman emas ekan, ma'nosi bor ekan qarang, buni g'alvirin tayyorlar, hosil mo'l bo'ladi degan ekan. Endi valisga tushamiz deydi, valis, tavba qildim, valisi nima ekan desam, o'g'il bolalar qizlarni belidan ushlasa, qizlar o'g'il bolalar yelkasidan ushlab tursa, bunday yursa valis bo'lar ekan. Birinchi marta rosa xijolat bo'lib ketgan mo'jiz. Bu o'shanda valisga tushyapman bunday. Qutdi yutganim eshitildi. Uzoqda turib olgan bo'ldi. Yaqinroq tur, qo'lim yetmayapti. U yaqinroq. Valisga tushyapmiz mana bittasiga qiz bola yetmasdan sobir duraman meni qizim olib qo'yibdi. Qarang, jabahalli qilib chiroqni o'chirib, qorong'i. Bittasi-bittasini burchiga qadab olib, o'pyapti. U baqiryapti, "Polat, men g'opirman!" Doniyormisan, sobirmisan, nima farqi bor unga? Bo'ydoq bo'lsa, ko'zi qonga to'lmagan. Yana bitta o'p, qochib ket, qoch, qoch, qoch. Bechora qochib ketib, devorga urib oldi boshim. Voy boshim! Voy boshim yorildi deb boshini pastga, orqa boshlarini tepaga qilib tursa, qorong'ida bittasi kelib qoldi mana. Yorilmabdi, o'rtog'i yorilmabdi. Qani shapkani yetchi ko'raychi. Voy, yomon ketib toshna. Chiroqni ahvolsa o'la! Tavba qildim. Shunaqa qilib maktablarni ham bitirdik. Qizlar bizni kuzatib, mayli yigitlar, armiyalarga boringlar, biz sizlarni kutib qolamiz. Armiyaga borib qaytib kelsak, ular farzand kutib yurishdan emas mana. Armiyaga borib men desantning voyskada xizmat qilganman. Desantning voyskada 2 yil parashyut dazmollaganman men. Ona ona ekanda qarang, mingta desantning voyskada hamma voy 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 voy. Soldatlar uxlab yotibdi. Voy voy voy. Bittasini tushiga onasi keldi. Onada baribir. Bolaginam, bolajonim, indiski muzikalar mankin. Bolaginam, ertaga parashyuting ochilmaydi, jon bolam. Bolaginam, parashyutdan sakrama bolam. Yana o'zing bilasan, menda yana 7tasi bor. Ertasi kuni ammo samolyotda ketyapti, parashyutda orqasida parashyuti bor. Tashavvur meni o'rnimga o'z navbati kelgandan keyin tushimda onam parashyuting ochilmaydi. O'rtoq general, tushimda onam parashyuting ochilmaydi deganda qo'rqyapman. Voy bolam, bola ekansan-da bola. Tushlarga ishonib yuradim-a, sovet soldati ya. Mayli, qo'rqmangin, onangni hurmati bor. Ke, parashyutimizni almashtiramiz. U parashyutini generalnikini olib, u bunikini olib almashtirib olgan. Endi tasharsan. Nima bo'lsa bo'ldi general, menga meni hurmat qilib parashyutingiz berdingiz. Nima bo'lsa ham mayli. Onajon, meni kechir. Ayda! Parashyut ochilib ketdi. Xudo bor. Tushib kelyapsa, oyoq osmonda general tushib ketyapti. Tushingda ko'rgan onangni padariga la'na. Shuning uchun aytaman, onalar bor, tushda kirsa ham ona. Bor bo'lsa ona, onalar bor bo'lsin. Ha?
aynanib ketasizlarni ko'rib, onam esimga yodimga tushib ketdi. Bor bo'linglar hamisha, yo'q bo'lmanglar. Mana shu onalar uchun qarsaylar bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha mana shunaqangi go'zal bo'lib, mana bu ro'mollaringlar o'zingizlarga yarashib turibdi. Sog' bo'linglar, salomat. Andijon farzandi, qiziqchi G'ayrat Ahmedov. Qarsaklar, salomat bo'ling. Saharlik kecha gapirmadingiz-da.